Signed, sealed, delivered. Fazo qo'mondonligi AQSh mudofaasi qudratini oshirishga xizmat qiladi. This is a landmark day. Ushbu tarixiy kun fazoda Amerika milliy xavfsizligi va mudofaasi ta'minlangan sanadir, dedi prezident Tramp. Fazo qo'mondonligi AQShda tuzilgan 11-chi qo'mondonlik. Ularning har biri muayyan geografik yoki funksional missiyani bajaradi. Rossiya va Xitoy tahdidi ortib borar ekan, fazo qo'mondonligi AQSh fazoviy mudofaasi va texnologiyalarni rivojlantirishga xizmat qiladi. Our adversaries are weaponizing Earth's orbits. Raqiblarimiz yer orbitasida yangi texnologiyalar bilan qurollanib, Amerika sun'iy yo'ldoshlariga hujum qilishga shay turibdi, deydi Oq uy rahbari. Fazo sarhadlari shu qadar dolzarbki, kundalik navigator yoki bank operatsiyalari ham ana shu makonga bog'langan. Fazoviy salohiyat harbiy missiyalar, raketa uchirishdan tortib ma'lumot to'plashgacha muhim sanaladi. Rasmiylarga ko'ra, fazo qo'mondonligining tuzilishi prezidentning yana bir muhim maqsadi tomon qadam bo'ladi. Yaxlit jangovar qo'mondonlik sifatida fazo qo'mondonligi mustaqil fazo kuchlarining tuzilishiga sabab bo'lishi mumkin, deydi AQSh mudofaa vaziri Mark Esper. Ikkinchi jahon urushidan ko'p o'tmay tuzilgan havo kuchlaridan so'ng fazo kuchlari ilk yangi harbiy yo'nalish bo'lishi mumkin. Biroq fazo kuchlarini tuzish va moliyalashtirish masalasi Kongressda tasdiqlanishi lozim. Karla Bab, Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.